Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex oldiga, ya'ni 300 bosh qo'zlarimiz yetib keldi. Mana ko'rib turganlaringizdek, haqiqiy toza simjun paroda hisori qo'zi-qo'chqonlarimizdan kelgan. Hurmatli obunachilar, ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketish lozim topdim. Ko'rib turgan qo'zi-qo'chqonlaring mana shunday gigant sog'liq, nomer 1 sog'liqlarda bolalar, ya'ni o'tgan yili o'zimiz sotganmiz, ya'ni 400 dollar, 500 dollar, 600, 700 dollargadir sotilgan sog'liqlarda qo'zi-qo'chqonlari bo'ladi. Xudo xolasa bemalol kelaverasizlar, ekraningizda raqam. 3 oylik, 4 oylik holatdagi qo'zilarimiz. Havas qilganlar bir donadan like bosib kanalimizga podlisha qilib chorva guruhlariga tarqatib qo'ysalar ham biz juda ham xursand bo'lardik azizlar. O canavarları kareyle hürmetli abunlaştılar. Vahşi tırsıllatı like basa dinyonları geldi. Sıllıklarından. 300 baş hudahalası sonu çekilenmegen muhtarda kele uğraslar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Tekislal diye gelip. Bana şekranizde rakamları kongrakılı. Biz bilen bağlanselerin. Hudahalası sizlere geliştirilgen nahlarda, çırali nahlarda, optim nahlarda etkazı verişke hareket kılamız. Qo'zilarimizni yeb ichishlariga garantiyalar beriladi. Bir hafta davomida yemasa, ichmasa, agarda bir nuqsoni bo'lsa, olib kelasiz. O'rniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyati ham mavjud azizlar. Eng asosiysi siz boqqaningizdan keyin qo'ying bormi desa, bor deydigan qo'y bo'lsa, avvaldagi olib borib, yarim kilo makkani to'kib bir tomosha qilib o'tirsangiz, o'shani so'zi yetadi. Mana jonivorlarni qaranglar, hurmatli obunachilar. Vafshim nomer 1lardan kelgan. Xudo xolasa qo'ylarimizni ko'pchilik menga aytadi, Asilbek, men birinchi marta boqayapman qo'zini, bu qanday boqiladi? Va daromadimizni 2-3 barobarga oshiradimi degan akalarimiz juda ham ko'p bo'lyapti. To'g'risi, qo'zi boqish videolarini ham, mana shu oldingi videolarni ham ko'rib o'tsalaring, bu qo'zlarimizni boqirish uslublari haqida ham sizlarga ma'lumotlar berganman. Va albatta bu qo'zlarimizni boqish juda ham oson va albatta sizga biznesingizni 2-3 barobargador oshiradigan holatdagi qo'zi-qo'chqonlarni ko'rsatib o'tyapmiz. Ya'ni oborasiz, bittadan emlashini qilasiz, xudo xolasa makkani berib, drabilkadan o'tkizib berib turadigan bo'lsangiz, xudo xolasa kuzgador bu qo'zlarimiz sizda o'sha narvanli gigant qo'chqonlardan bo'lib yetishadi, xudo xolasa. Mana shunday qo'zi ishqibozlariga axtarib yurgan aka-ukalarimizga podlisha qilib yuborib qo'yasizlar, biz juda ham xursand bo'lardik. Va endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida, shapaloqlar bo'lsin degan narxi bo'ladi. Mana bu yerdan ana bitta oq ishqibozlarga bir dona oqidan ham kelgan. Janavarlar qaranglar. Hurmatli obunachilar, qo'zilarimizga baho beramiz, likeni bosamiz. Va endi bu qo'zlarimiz narxini sizlarga yoritib beramiz. Ya'ni qo'yug'i suyuq, arig'i yusemiz optimga. Ya'ni 300 bosh birdaniga bitta optim olaman deganlarga 1 million 400 ming so'mdan baho aytyapmiz. Agarda siz buni ichidan tanlab 2ta, 4ta, 5ta, 10ta, 20ta, 30ta, 50ta, 100ta tanlab olaman desiz, uni holatiga qarab turib kelishlar. Sababi qo'zlarimizni ko'rsizlar, ko'rib turibsizlar, kattaroq variantdagilari ham bor, kichikroq variantdagilari ham bor. Agarda biz o'zimiz tanlab beradigan bo'lsangiz, 1 million 400 mingni pastda kelishtirib beramiz. Agarda siz o'zingiz tanlab oladigan bo'lsangiz, uni holatiga qarab turib kelishadi. Kelasiz, ko'rasiz, ustida tanlaysiz, ajratasiz. Biz imkon qadar obunachilarimizga chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilamiz. Shoshilamiz azizlar, ekraningizdagi raqamlar 24 soat davomida aloqaga chiqishga tayyor. To'g'risi, men kuni kecha ko'p o'sha toshkentlik akalarimiz ham kelishdi, o'sha akalarimiz bir ikkita gaplar gapirishdi. Men o'zimni uyim o'sha Devuni oldida, ya'ni Toshloq Devu, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Tekisli oldiga kelib, o'sha Asilbek degan bola deb so'rasalarning uzi hamma aytib beradi. Sababi bitta ikkita qo'shnilarimizga ham uchrashgan ekan, "Batta Asilbek degan bola yo'q" degan nimalar ham bo'libdi-da. Shunga iltimos qilardim, o'sha Devuni oldiga kelib turib, Asilbek degan bola, bloger bola qayerda uyi, manzili qayerda desalaring, tushuntirib berishadi azizlar. Bemalol xudo xolasa kelaverasiz. Biz sizlarga imkon qadar chiroyli narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. Faqat haydavoringlar. Jonavorlar qaranglar, bir-biridan go'zallar, vafshim udarlaridan, simjun kashtanidan deysizmi, sarig'idan deysizmi, qorasidan deysizmi? Aytadi-yu, kimgadir yoqarliqlar, kim atirgul shaydosi degandek, xudo xolasa kelaverasizlar. Qo'zilarimizni soni cheklanmagan miqdorda. Bundan buyog'iga xudo xolasa yo'lga chiqqan yana yangi partiya qo'ylarimiz ham, bular bugun keldi. Ya'ni yangilari ham xudo xolasa erta indinga uje yetib keladi. Ya'ni bir 500 ta, 600 ta, 1000 ta, 1000 tadan olib kelishga harakat qilamiz qo'zilarimizni. Qaranglar jonavorlar. Boqsiz puliga arziydigan, pul o'zingiz bilan ketadigan narsalarga.
Aşkozun ne şimdi? Aşkozun böylece nerede bu lan? Urukka sahleyemem diyenler hakiki simcu. Bu lan hala pardoz yiyen bu yiyen yok. Hürmetli abunatçılar hala pardozdan hem çıkan yok. Koylarımızı çarçı uyuyen var. O şuan için yürgüler hem kemiyat bunun karıyla. Canavarlar. Kızıkkanlar, şaşırlarımız Özbekistan boyunca dastavkeler var. 5'ten ziyat olaman degenlerge, vadi boyla dastavke bepul, 10'tadan aşığı olganlarga Özbekistan boyunca dastavkeler bepul qilamiz, xudo xolasa. 10'tadan aşığı, qayerga siz, Qoraqalpog'iston Respublikasiga da yetkazib beramiz. 10'tadan aşığı olinadigan bo'lsa. Hurmatli obunachilar, mana sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar, biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek us kanalidan Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Chorvadorlar chorvasiga baraka tilaymiz. Har bir xonadonda mana shunday qo'zilarimizdan eng kamida 500 ta, 1000 ta, 2000 tadan boqishli nasib qilinib qolamiz. Keyingi videolarda kuzatishda to'xtamanglar azizlar. Obuna bo'lib, like bosib Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalar ham biz yangi video kiritib borganimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilasizlar, xudo xolasa. Haqiqiy sinjinlardan janavarlar. Sutga to'yganlar mana haqiqiy sutga to'yib bundan bag'i boqaman deganlarga.